Shu oyoq tortmayapti-da shu kursga. Shu bormasammikan, a? Men qaranda shu ingliz tilini deb mana mollagan qara bilmadim-da. Mana bachchalar tovuqni ham tuxumini termaydi, hammasini kim qilish kerak? Rais qilish kerak. Ay, mayli. Lug'atni ham yo'lga otlaymiz. Voy. Aksiga olib bir karcher ham qilmabman. Mayli, shu rayhonchani olaylik qara. Oho, bu baribir boshqacha bu. Bay, bay, bay. Mana qilib. Qani yo'q quvvati американский mollar. Qani boshlang, rais bor. Ocean. Ocean. Water. Maftun money. Ana shuni sizga pulga taalluqlasa. Ocean. Water. Shu water deganiga u issiqqa odam quriyapti, bu tomoq qurigan nima bo'ladi? Shu water deganiga bitta suv ichmaymanmi? Water. Edur. O'qi bilmadik, lekin to'g'ri keldi. Lekin to'g'ri. Mana bu magazindan tanidim-da, mana bu magazindan. Tepasi kursxona, pasti magazincha. Magazincha shunday kirasiz, sharoitchada. Mana shu yerdan hozir suv olamiz, qani. Water. Water. Assalomu alaykum, xush kelibsiz. Assalomu alaykum. Mana water, suv qayerda, suv? Mana bu yashil холодильник da. Voy, tushundim, o'zim topib olaman. Yo'q, suv ichamiz, ha, suv. Suv obi hayot. Xayriyat, domladan oldin kelganim. Ulguribman-da. Hop, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Domladan yaxshimisiz, domla? Tayyormisiz? Havo shu issiqmi deyman, ha? Qaynaganmi deyman, shu mo'llarga suv berishni ochib qarang. Tayyormisiz darsga rais bu? Men qarang, tovuqman, tuxumini ham termayapman deyman. Rais bu mollar, tovuqlar, tuxum bilan bu Amerikaga ketib bermaydi, u darsni boshqa qilasiz. Asli men qarag'im, ular bilan ketmasam, o'shalarni sotib, o'shalarni puliga ketamanmi? Bo'ldi, bo'ldi, rais bu. Hech qachon tushunmay bo'lmasa yangi dars o'tamiz. O'shani ham yo'qlamasangiz degan bilmadim rais bu Amerikani. Vo, mana shu gapim to'g'ri bo'ladi. Mavzu o'tganda men ko'ringda. Qarang, mollarni sutini, tovuqlar tuxumini uyga qayerga saqlaysiz? Obzatini холодильник da saqlaysan, uni achib ketadi u. Men bu uyga холодильник devonasini olganman, bo'yi 1.20 bo'yi, tushundingmi? Shu холодильник inglizchasiga qarang nima bo'ladi? Refrigerator. Ana, qani refrigerator? Va men qarab ukajon, mana u qaysi til, mana u refrigerator deysam, men tushunmayapman-ki mana uni. Bu ingliz tilimi bu o'zi, ukajon? Bu refrigerator sizga qilib bilmadim. Saqlab bilmadim. Hozir qarang. Bu o'zbekchasi bodring, o'qilishi cucumber. Men bodring dedingmi? Men qara hozir salqinga zo'r ketadi, men chakkani qo'shib, bunday ayron bilan, bunday ichasan, mana bunday ovqatni kelmasi zo'r ketadi. Susumber, bu kirchcha emas ham inglizchadan cucumber. Rais bu o'xshamadi. Nima qilamiz endi bu yo'q, o'xshamayapti-ku. Men qara, menga yarimta shans bergandasi. Men borib, men takas o'qiyman, tushunding-a? Men mana shu Amerika bormasam qo'ymayman. Hozirligi vazifalarim bergin, men ketayim, mana yoqda men yiqilib qolaman. Ne yotib turaman, tushundingmi? Bu nima qilib? Aytdim-ki men senga yiqilaman deb, ko'rding-a, уже men maydon joyida bo'lmayapti. Hech kimga birorta qo'shimga ishonmadim, sizga ishondim. Qayerga parvarish qilmaydi. Xo'pmi? Oxirigacha o'qiysiz, ertagasidan hamma so'zlarni 5 ta so'zni hammasini so'rab olaman. Sog' bo'ling. Qora lekin pafada qilmayman, tushunding-a? Отвечаю. Sog'lig'ingizni.